Alam bilan o'tib boshqasiga ko'n. Qanday tasodif, sen kabi go'zal bo'lmagan. Ko'ngillarim ancha muncha go'zallarni suymagan. Sizni bir sevsak, ko'ngil bersiz, baxtli bo'lsak degandim. Hali yuragimda sandakasi bo'lmagan. Bu qiz qaysi mamlakatni malikasikin? Yuraklarim faqat uni degani degan. Bu qitmircha qaysi bog'ni gulginasikin? Yuraklarim faqat uni sevgani sevgan. Yosh boladek uni ko'ngilchasi, qaydan tushunsin qayg'ularni? Kichkinagina uni yurakchasi ko'tarolmaydi bu tuyg'ularni. Aytganini qilmasang yig'laydi, yig'laydi. Aytganini olib bermasang uni yupatib bo'lmaydi. Mayli, hozir chidab turay, to'ydan keyin gaplashamiz. Kechasi bilan to'yib to'yib dardlashamiz. Bergan ozorlaring hammasi esimda, hammasini to'ydan keyin bitta bitta so'zlashamiz. Yosh boladek bo'g'osada bu ko'nglimga kirvosada. Qaysar injiq o'jar bu, aytgan gapida turvosada. Qaysarliklaring baxtimizga to'siq bo'lmasin. Faqat kechagi bo'lsamni dadang bilmasin. Bu qiz qaysi mamlakatni malikasikin? Yuraklarim faqat uni degani degan. Bu qitmircha qaysi bog'ni gulginasikin? Yuraklarim faqat uni sevgani sevgan.